Assalomu alaykum guruh ahli. Mana bugun biz 18 mart 2025 yil Qamashi tumani Qarortepa qishlog'ida xizmat ko'rsatyapmiz. 2023 yil termitlarga qarshi uylariga ishlatganlar, bizni xizmatimizdan foydalanganlar shuni natijasi haqida ikki og'iz aytadilar. Ismingiz kim edi sizni? Familiya, ismingiz? Jo'rabek Omon Davlatovich, 1982 tug'ilganman. Kattaroq gapiring. Ismim Jo'rabek Omon Davlatovich, 1984 yil tug'ilganman. Shakar qishlog'ida. Ha, Qoratepa qishlog'ida, Shakar qishlog'ida. Shakar qishlog'ida. Ha. Sizlarga 2003 20 yilda daf qo'yib kutuvdi. Kattaroq, kattaroq. 2023da daf qo'yib kutuvdi dala. Termitga qarshi. Oxidashi hozir yo'q. 2 yildan beri. Xursandmisiz? Xursandman, aka, rahmat. Mana bugun sizni uyingizdagi natijani ko'rib Qo'shni qo'yapti hozir. Qo'shni chaqirdi. Xudo xohlasa, qo'shningizgina ham Nasib natijasini 100% qilib beramiz. U kishi ham, Xudo xohlasa, sizga o'xshab rahmat aytadi. Telefon nomeringizni ayting. 594 510 87 84. 87 84, ha. Sog' bo'ling, sog' salomat bo'ling.